Ekzema kasalligi bu bemorimizni davo muolajalarini bir kurs davo muolajalarini olganmizni. Qaysi oyda olgandingiz? Iyunda. Mana ko'rib turibmiz, holat oldingidan ancha yaxshi. Yana qaytadan shu sohada chiqish belgilari bor. Qachonki yana qaytalanish ehtimoli ko'payadi bilamiz. Посудомоечный sredstvolar deymiz, masalan, sabun, shampun, soda yoki shunga o'xshagan vositalardan ko'p ximik vositalardan ishlatilishi natijasida bu qaytalanish ehtimoli tezlashadi. Yoki undan tashqari dietani buzgan holatlarda achchiq sho'r, spirtnoy, qovurilgan shunaqa holatlar, dietani buzish holatlari ko'p kuzatilsa, qaytadan chiqish ehtimoli ko'payadi. Bu qo'lni ham ko'rsatamiz. O'tgan safargi yaxshi bo'lgan joylari hozirda yana qaytadan yorilish belgilari paydo bo'lgan. Shunaqa holatlarga duch kelmasligi uchun bemorga berilgan tavsiyalarga to'g'ri rioya qilish eng maqsadga muvofiq. Bunaqa holatlarda eng yaxshi usul, bemorni qutqaradigan usul dietani uzoq vaqt yaxshi ushlash. Bundan tashqari, yuqorida sanalgan vositalardan foydalanishda o'zini zashta qilib yoki ishlatmaslikka harakat qilish kerak imkon darajasida.